aylanma doira, aylanma va doiraga doir asosiy formulalarni keltirib o'tamiz. Dastlab aylana chizamiz. Aylana chizilyapti. Ana r radiusli aylana chizildi. Aylana uzunligi l 2πr formula bilan topiladi. Ya'ni l teng 2πr. Bu yerda pi taxminan 3.14 ga teng. R aylana radiusi. Doira yuzi esa s teng πr kvadrat formula bilan topiladi. Endi yoy uzunligi formulasini ko'rib chiqamiz. Dastlab yoy chizaylik. Ana alfa markaziy burchakka mos keluvchi L yoy chizildi. Bu yerda alfa radianda berilgan. L yoyning uzunligi L teng alfa ko'paytiruv R formula bilan topiladi. Endi sektor yuzini ko'rib chiqamiz. Dastlab sektorni o'zini chizaylik. Alfa markaziy burchakka mos keluvchi mana sektor chizildi. Sektorning yuzi 1/2r kvadrat alfa formula bilan topiladi. Navbatdagi formula segment yuzi formulasi. Mana segment chizamiz. Alfa markaziy burchakka mos keluvchi segment mana jigarrang rangda ko'rsatilgan. Segment yuzi mana bu formula bilan topiladi. S segment teng 1/2r kvadrat alfa minus sinus alfa. Bu yerda formulalarda alfa radianda berilgan.